Salom dizaynerlar va dizaynga qiziqadiganlar. Bugungi videorolikda O'zbekistonni har xil stillarda Midjourney orqali, ya'ni sun'iy intellekt orqali vizuallashtirib ko'ramiz. Juda qiziq videorolik bo'ladi, lekin oxirgacha ko'rishingizni iltimos qilaman. Mani o'zimni sizga murojaatim bor va ushbu murojaat sizlarni sal bo'lsa ham ilhomlantirsa kerak. Videorolikni boshlashdan oldin eng ko'p berilgan savolga javob bermoqchiman. Discordga qanday qilib kirsak bo'ladi? Qanday qilib Midjourney'ni topsak bo'ladi degan savollar juda ko'plab keldi. Demak, Discord deb yozamiz. Discord skachats. Mana ko'rishingiz mumkin. Birinchi o'rinda siz yuklab olishingiz kerak. Mana birinchi saytga kiramiz. Discordni mana zagruzis для Windows, ya'ni Windows uchun Discordni yuklab olishingiz mumkin. Bu yerda iOS bor, Android bor, Mac bor, ya'ni bemalol tanlab olishingiz mumkin. Endi esa siz yuklab olganingizdan keyin mana bunday holat bo'ladi. Ustanovka qilganingizdan keyin Discord chiqadi, ya'ni kompyuterga yuklab oldingiz. Endi esa Midjourney deb yozamiz. Tak, inglizini tanlaymiz. Minecraft çıktı. Midjourney deb yozamiz. Va birinchi chiqqan midjourney.com ga bosamiz va join the beta ga bosamiz. Va shu yerda Discordingiz agar o'rnatilgan bo'lsa, Discordni ochishingiz kerak. Agar sizda Discord bo'lmasa, bemalol bu yerda perity web versiya chiqadi, ya'ni Google'dan ochishingiz mumkin. Menga qulaygi bu o'sha Discord va Discordga bosamiz. Va bu yerda sizga qanday murojaat qilay deyapti. Meta arts deb yozamiz. Mera. Meta arts. Продолжить. Да, я человек, ya'ni odammisan deb so'rayapti. Ha, odamman deymiz. Xo'p, пожалуйста, шилкните каждое изображение содержание яйца на хлеб. Ya'ni pishgan tuxum nonning ustida turganligini biz uchun belgilab ber deyapti. Ya'ni sun'iy intellekt bizdan so'rayapti. Xo'p, bostik va hozir mana Discordni ichiga kirdi. Endi esa 18 yoshdan katta bo'lishingiz kerak. Xohlaganimizni tanlaymiz. Mayli, 1996 qilib qo'yaver. Okay, tugmachasini bosamiz. Registratsiya qil deyapti, lekin bu yerda registratsiya qilmaymiz. X tugmachasini bosamiz. Xo'p, добро пожаловать на сервер. Sizni serverga kirganingiz uchun tabriklayapti, ya'ni. Xo'p, bosamiz va Add clients tugmachasini bosamiz va bu yerda siz hozir Midjourney'ni o'ziga kirdingiz, ya'ni Midjourney kanalini o'ziga. Endi esa newbies'ga kiramiz. Newbies'ga kirib, xohlagan narsani bir zapros beramiz. Demak, ingliz tilini tanlaymiz. Xohlagan narsani tanlashimiz mumkin. Image prompt yozib, hi deb yozamiz. Enter'ni bosganingizdan keyin sizni tasdiqlab oladi, ya'ni mana shu sizni zaprosingiz. Sen Midjourney kanaldamisan deyapti. Ha ni bosamiz. Mana bosganimizdan keyin biz endi bemalol Midjourney'ni ishlatishimiz mumkin. Ya'ni siz hozir Midjourney'ni o'ziga kirib bo'ldingiz. Bu juda oddiy. Endi esa hozir mana to'polon joyda turibmiz. Hamma o'zining zaproslarini tayyorlayapti. Bizga to'polon bo'lmasligi uchun oddiy bir 2-3 kun oldin yoki 1 kun oldin ochilgan bir nimani topamiz, server topamiz. Yo, biron-bir odam yo'q serverda topsak yaxshi bo'lardi mana. Xo'p, juda ajoyib narsani tayyorlashgan ekan. Men alohida tayyorlab qo'yganman zaproslarni. Endi esa zaproslarga to'xtalib o'tamiz va ushbu zaproslarni tayyorlab qo'yganman. Birinchi zaprosim bu kiberpunk yo'nalishida, ya'ni O'zbekistonni kiberpunk yo'nalishi bilan qorishtirib ko'rmoqchiman, qanchalik darajada chiroyli chiqar ekan. Demak, birinchi o'rinda men yozdim. O'zbekiston kiberpunk yo'nalishida har xil neon ranglar bilan va kechqurun deb yozdim va mana shu ingliz tilida yozgan zaprosim. Buni olamiz, kopirovat qilamiz. Agar kimda kim Midjourney nimaligini bilmasa, mana hozir men sizga tushuntirib beraman. Endi esa qisqacha nastroykaga to'xtalib o'taman. Biz slash tugmachasini bosamiz, ya'ni qishoqroq slashda settingsga bosib, enter tugmachasini bosamiz va bu yerda nastroyka qilib olishimiz kerak. Eng optimal bo'lgan nastroykani ko'rib oling, mana shunday holatda bo'ladi va zaproslarga to'xtalib o'tamiz. Hammamiz bilamiz, kiberpunk bu kelajakdagi robotlar, neon ranglar bilan bog'liq bo'lgan yo'nalish va yozdim O'zbekiston kiberpunk yo'nalishida neon ranglar bilan kechqurun deb yozdim va o'sha mana shu zaprosim. Va hozir esa zaprosni qanday qilib yozishni o'rgataman agar kimda kim yangi kelgan bo'lsa. Demak, ingliz tilini tanlaymiz. Qishoqroq slashni tanlaymiz. Image prompt yozib, biz yozgan narsani ingliz tilida yozamiz. Ya'ni O'zbekiston kiberpunk yo'nalishida yorqin ranglar bilan, ya'ni neon ranglar bilan kechqurun deb va запятой, ya'ni virgulni bosib, bu yerdagi alohida taglarni olamiz va bu taglarni va bu yozuvlarni hammasini men Telegram kanalimga yuklab qo'yaman. Bemalol yuklab olishingiz mumkin va biz yozamiz. Demak, biz o'zimizni tagimiz tayyor. Endi enter tugmachasini bosamiz
va Midjourney bizga uje kiberpunk yo'nalishini O'zbekistonga qorishtirish holatini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, o'zi aslida kiberpunk yo'nalishiga to'xtalsak, o'zi eskidan menga qiziq bu yo'nalish, ya'ni robotlar, neon ranglar, kelajak mana 100% bo'ldi, hozir ko'ryapman, tezda brauzerni ochishimiz kerak. Ha, aytgancha eslatib o'taman, agar открыть brauzerni bossangiz, sizga sifatli qilib ochib beradi va e'tibor qarating, qanchalik darajada ranglar uyg'unlashib ketgan, ya'ni juda chiroyli tanlangan. Bekorga kechqurun deb urug'ini kechqurunga bermadim, chunki neon ranglar kechqurun juda yaxshi taraladi va ikkinchi rasm menga juda yoqdi. Juda ikkinchi rasm yoqdi. E'tibor qarating, uzoqdagi o'sha olovlarga, ya'ni yonib turgan svetlarga juda chiroyli va 3-chi rasmga ham e'tibor qarating, qanchalik darajada chiroyli chiqqan. Tillarim ham aynalmay ketyapti qiziqib ketganimdan. 4-chi rasmda ham alohida mashinalar, neon ranglarda o'sha gumbazlar juda chiroyli. Endi esa ikkinchi zaprosga to'xtalib o'tamiz. Ikkinchi zapros juda oddiy. O'zbekiston Toshkent shahri deb Toshkentga urg'u berganman. Klassik yo'nalishda katta uylar bilan va gumbazlar bilan deb qo'yganman va ushbu yozuvni ko'rishingiz mumkin. Demak, kopirovat qilamiz. Ingliz tilini tanlaymiz. Va image promptga bosib Ctrl V bilan stylize qilamiz. Virgul va o'zimizni taglarimiz olamiz. Har safar ko'rsatib o'tirmasligim uchun yangi zaproslarni taglarini qanday qo'yganlarini olib qo'yaman, vaqt ham cho'zilib ketmaydi. Demak, Ctrl V. Da. Enter tugmachasi. Va bu yerda hozir klassik tarzda O'zbekistonni ko'ramiz. Ya'ni katta uylar bilan, katta gumbazlar bilan. Qani nima chiqar ekan? Lekin bir narsani aytaman, kiberpunk yo'nalishini yanada olib chiqish kerak. Ya'ni boshqa videoroliklarda umuman o'zingizni kommentariyingizni yozib qoldiring, menga juda qiziq kiberpunkni nima bilan qorishtiray. Ya'ni biron bir yaxshi g'oya chiqib qolsa, aynan sizning kommentariyingizni ortidan bir yangi kontent chiqishi mumkin. Shuning uchun umuman erinib o'tirmang. Bemalol yozavering. Aynan klassikski deb yozdim, ya'ni oddiy klassik holatda va Toshkentga urg'u berganman. Qani qanchalik darajada sun'iy intellekt tushunar ekan va mana ko'rishingiz mumkin 93% da birinchi rasmni Wow, ranglarini открыть brauzer qilamiz. Toshkentni Google Maps'dan olgan bo'lsa kerak, lekin bu mana shu O'zbekiston. Mana oddiy misol, mana uzoqdan agar rasmga olsa O'zbekiston klassik tarzdagi rasm, oddiy O'zbekiston. Chiroyli, chiroyli. Men bu O'zbekistonda yashayman. Endi esa 3-chi va juda notabiiy va noodatiy bo'lgan zaproslardan biri bu O'zbekiston zombi apokalipsisida, ya'ni qanchalik darajada yaxshi chiqar ekan, demak ko'ramiz. Hozir mana men ko'ryapman, 31% bo'ldi, lekin 3-ta odam turibdi va orqada O'zbekistonning foni. Men bilmayman nima chiqadi. Ya'ni qanchalik darajada sun'iy intellekt buni tushundi, mani tushundi, men bilmayman. 3-ta odam emas. Oho, odamlar ham ko'p ekan. Mana 100% bo'ldi. Hozir mana ko'ryapman rasmni. Tezda открыть brauzer qilish kerak. Birinchi xayolim, rostdan ham O'zbekistonning foni yaxshi emas, ya'ni O'zbekistonligi bilinmagan, lekin 4-chi rasmda bilingan O'zbekistonni alohida o'sha zombi apokalipsisligi, lekin zombi yo'q. Qolgan 3-ta rasmda rasmdagi odamlarning detallari juda odamni hayratlantiradigan holatda, ya'ni oddiy misol, umuman bu odamlar yo'q bu dunyoda. Ya'ni sun'iy intellekt bir milliard odamdan olib, rasmlardan olib bitta odamni tayyorlagan va bu odamlarni oddiy misol hayotda yoki kinoda ko'rmaysiz yoki birorta aktyor emas. Ajoyib holat. Endi esa 3-chi zaprosga to'xtalib o'tamiz. Ya'ni 4-chi ekan bu. 4-chi va juda ajoyib zaproslardan biri O'zbekiston fantasy yo'nalishida, ya'ni fantastika yo'nalishida qiz bola bilan. Demak, enter tugmachasini bosamiz. To'g'risini aytaman, zombi apokalipsisda yanada bir boshqa rasmlarni tayyorlab ko'raman hozir, ya'ni videorolikdan keyin aynan O'zbekistonning fonini berib ko'rishga harakat qilaman, lekin juda yaxshi zapros. Bu zaprosni yanada ochish kerak, ya'ni yanada detallar qo'shish kerak. Xudo xohlasa, videorolikdan so'ng Telegram kanalimga men shu zombi apokalipsisda har xil yo'nalishdagi rasmlarni yuboraman, ko'rasiz, xudo xohlasa. Xo'p, biz esa aynan O'zbekistonda fantasy yo'nalishidagi qiz bola bilan rasmini kutamiz.
To'g'risini aytaman, qiziqib ketdim. Ya'ni mana shu knopkani bossangiz, umuman 4 ta boshqa rasmni boshidan generatsiya qilib beradi va hozir mana ko'rishingiz mumkin generatsiyani. Va boshqa zaprosimiz ham tayyor bo'lyapti. Ya'ni fantasy yo'nalishidagi qiz bola bilan bo'lgan rasm O'zbekistondan. Va mana hozir tayyor bo'ldi. E'tibor qarating, qanchalik darajada apokalipsis so'zdi, ya'ni zaprosni ichidagi so'z 4 ta rasmga ta'sir qilgan. Juda ajoyib rasmlar. Buni yanada ochish kerak. Xudo xohlasa zombini ochamiz va mana O'zbekiston fantasy yo'nalishidagi rasmlar открыть browser qilamiz. Va e'tibor qarating, mana O'zbekiston Vostok, ya'ni o'sha Vostochnoy yo'nalishda bo'pti rasmlar. Juda ajoyib rasm. Endi esa 5-chi zaprosga to'xtalib o'tamiz. To'g'risini aytaman, hozir yangi kelgan obunachilar zapros nimaligini tushunmasligi mumkin. Men kommentariyaga boshqa ssilkani qoldiraman. Bemalol ko'rsangiz, u yerda tushuntirib berganman. Videoni boshidan ham tushuntirib berdim, no ko'rishni maslahat beraman. Demak, 5-chi zapros juda noodatiy bo'lgan zaproslardan biri. Uchib turgan drakonlar o'sha gumbazlarning ustida O'zbekistonda, ya'ni qanchalik darajada bu sun'iy intellekt orqali tayyorlab berilar ekan, hozir esa ko'ramiz. Agar e'tibor qaratgan bo'lsangiz, mana 8 bo'ldi soat va bugun yakshanba. Men bugun yakshanba kuni montaj qilib joylab borishga harakat qilaman. Hozir mana 100% bo'ldi va shu narsani bildimki, alohida taglar bilan ishlashim kerak, chunki bu eski taglar va ushbu taglar aynan mana zaprosimga to'g'ri kelmasligi mumkin. Keling, hozir men to'g'ri taglardan tanlab ko'raman va ushbu taglar orqali mana shu zaprosni boyitib ko'ramiz. Hozir men mana start berdim, ya'ni alohida taglarni o'zgartirdim va ko'ramiz nima berishini. Lekin bir narsani aytaman, men hozir shu narsani sezdimki, alohida bu taglarda cinematic light bor, cinematic kompozitsiya bor, ya'ni kino yo'nalishiga ko'proq urg'u berilgan aynan taglarimda va ushbu taglar mana zaprosimda chiqib berib turgan rasmlarga ta'sir o'tkazyapti. Va hozir umuman taglarni o'zgartirdim va e'tibor qarating, hamma gap taglarda ekan. Va taglarni yanada yaxshiroq qilish kerak, ya'ni men oddiy yozgan edim. Bu yerda umuman boshqa drakonlar chiqdi va drakon mavzusini ham ko'tarish kerak. 6-chi zapros bu O'zbekiston suvni tagida. Hozir zaprosni ko'ramiz. Nega men ushbu noodatiy bo'lgan zaproslarni beryapman? Birinchi o'rinda Atlantida degan shahar bordi, kimda kim bilsa. Ekranda xudo xohlasa montajda joylab qo'yaman va ushbu Atlantida suvni tagiga kirib ketgan va kinolarda juda chiroyli olib berishadi va ushbu holatni O'zbekistonda chiqarib bera oladimi yoki yo'qmi sun'iy intellekt? Mani o'ylashim bo'yicha chiqarib bera olmaydi, chunki taglarni to'g'ri yozmaganman. Birinchidan, ikkinchidan zaprosni yanada chuqurroq yozish kerak edi. Mani o'ylashim bo'yicha ha, o'sha mani xayolimda bor narsani chiqarib berdi, ya'ni suvni qatlamida, ya'ni alohida o'sha suv bilan bog'liq. Hozir ko'ramiz, 62% bo'ldi. To'g'risini aytaman, mani uchun juda qiziq Midjourney'ni o'rganish. Mana 100% bo'ldi va tezda buni browserda ochish kerak. Ikkinchi rasmda suvni qatlamaga e'tibor bering, qanchalik darajada realizmga urg'u berilgan, ya'ni o'zingiz rasmga olgan bilan bir xil GoPro'da juda ajoyib rasmlar. Bu mavzuni yanada ochish kerak, ya'ni zombi apokalipsis bilan aynan mana shu suv qatlamidagi O'zbekistonni yanada yoritish kerak. Xudo xohlasa yoritaman. Demak, bugungi videorolikda mana shu narsani bildimki, alohida taglar bilan ishlashni o'rganish kerak va zaprosni to'g'ri berib va zombi apokalipsis yo'nalishini yanada ochish kerak aynan suv qatlami bilan. Hozir mana ko'rib chiqyapman tayyorlagan rasmlarimni va aytayapmanki, O'zbekiston mavzusini yanada yoritish kerak. Har xil bir zaproslar bilan taglar bilan yanada bir chiroyliroq qilib chiqish kerak. Zombi apokalipsis bilan aynan oxirgi zaprosni yanada yoritish kerak. Va esingizda bo'lsa, videoni boshida aytgandim, muhim bir murojaatim bor deb. Va hozir ushbu murojaatni aytish ayni damda, chunki ayni vaqti, chunki shu kungacha men videolar bilan bo'lib hech ayta olmagandim. O'zbekistonni alishmasman butun jahonga. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga.